Paketga solib beraymi, faqat pulli. Qancha ekan? 300 so'm. Men to'layman paket pulini. Mana 300 so'm. Paketingizga 300 so'm to'lov qildim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozib oling unda. Nechi? 97lik, 3 0, 4 0. Bemalol. Bur bo'sar ekan. O'lsa, o'l. 300 so'mga aldanding a? 5000 bersa nima qilayding? Narxing 300 so'mmi sani? O'rab tashar aka, qizimni sinab berganingiz uchun rahmat sizga. Bergan pulimga roziman. Bu go'zalligim umrimni oxirigacha meni boqsa kerak. Bu go'zallikni ehtiyot qiling. Siz esa qizlardan ehtiyot bo'ling, shef. O'rab tashar. Ismi chiroyli ekan lekin. Mana sizga qo'yni quyrug'idan bitta somsa berdim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozing. 3 1 4 2 qalbim seniki. O'rab tashar aka, nahotki siz buni uddaladingiz? Nimani? Qalbimni egallab qo'ydingiz. Yo'q. Sizsiz dunyo qorong'i endi. Menga qara. Sen bilan ishimiz tugagan. Endi bor, meni bezovta qilma. Bor yo'qol. Telefoningizga 750 so'm paynet qildim. Endi nomeringizni berasiz? Mayli, yozing. 3 4 4 9 Xayolim o'g'irladi bitta ho'kiz. O'rab tashar aka, o'sha kuni 300 so'm berganingizdan beri yuragim xasta. Sizsiz qalbimni sveti o'chgan. Men nima qilay? Yoritib bering ichiga donak, alaf qo'shib bering. Bor yo'qol, sen bilan ishimiz bitgan dedim. Haydang. Ustoz, qizlarni o'rash yo'lini bizga ham o'rgating. Sizlarning eng katta kamchiliginglar sochinglarga shakar choy surtib yurasizlar. Men esa Morfisni mana shu shampunlardan foydalanaman. Mana bu amino keratin. Bunda sochimni yuvsam, mayin, silliq qilib qo'yadi. Sochimni yuvib bo'lganimdan keyin fen quritishdan oldin bundan sepaman. Sochimni kuydirmaydi, rangini o'chirmaydi, o'zida shirin hidlar tarqatadi. Chigal, mana bunaqa taralmaydigan sochlarni ham shunday sepsanglar bir pasda taraladi. Mana shundan ishlatinglar, ishoninglar, ishinglar beshik bo'lib ketadi. Ba'zida qo'rqib qolaman. Ishqilib mana shu chiroyim o'zimni boshimni yemasa bo'ldi deyman. O'rab tashar aka, qalin pulisi qancha ayting, qancha desa beraman, faqat maniki bo'ling iltimos. Manaqa kelsan, manaqa kel. Maniki bo'lasizmi? Ey, neyniki bilaman. Maniki Aka, mana aka, ha aka, mana qizingizni oling, jonimga tegib ketdi. Mana pulingiz, mani tinch qo'ysin bo'ldi. Aka, pulni olaman, qizni olmayman. Nimaga? Men o'zi bezor bo'lganimdan sizni gaplashganman. Bu o'zi shunaqa, sevsa qo'yib yubormaydi. Kechiring meni, go'zal qiz. Yuragimni egalladingiz. Sevib qoldim sizdan. Ismingiz nima? Qulog'ingizga aytaman, yuring. Sevib